bo'lsin. Shu opani o'g'li 20 yildan beri yotib qolgan. Pensiyasini pulni olib, yugurib pul topib, Lacetti Gentra Malibu qilayotgan o'g'lonlar eshitsin, buni qo'ying, gruppalarga ko'rsin. Bu kishining o'g'li yotib qolgan. Oyog'idan bu yog'i ishlamaydi. Yig'ilab, har kun domla tezroq keling, domla qolib ketmasinlar. Ikkita sertifikatni olib borsam, ko'zda yosh kutib oldi. Bu kishining o'g'li yotibdi, birodarlar. Qalbi muhabbati Rasulullohda, qalbi muhabbati Makka Madinada. Ustozlardan Qur'on o'qib, Qur'onni murattab qorisi bo'ldi, maşalloh. Qur'on yodladi, ammo yotibdi. Faqat qo'li ishlaydi, bundan buyog'i ishlamaydi. Yig'ilab aytdi, "Jon domla, men ham ota-onamning xizmatlarini qila olmadim. Turib bir parcha non bera olmadim. Lekin shularni o'zingni baytingga jo'natamiz. Men ota-onamni ham shu muhtasham firmasidan olib ketinglar" dedi. Ularning xabarlari yo'q. Qayda istsam tashqarida men keling desam kelyaptilar-da. Halini ko'rib qotib qolyaptilar, yig'layaptilar. Shuni videoga olaylik desam unashmadi. O'g'ilning taqvosini qarang. "Yo'q domlam, men shu ota-onamga bitta xizmatcha qilsam, kechgina umrim bular menga jonini berdi-ku. Bular menga hayotini berdi-ku. Bular meni kecha kunduz yig'lab duo qiladi-ku. Men bitta umrachamni dunyoga e'lon qilaymi? Meni ota-onamni shu yerda hozir yozib domlaga ayting, meni duo qilsinlar" deb. Alloh dardiga shifo bersin. Sog'lom bo'lgan, oyog'i yurgan, pul topgan, chopib yurib, onasiga, otasiga do'q surayotganlar ko'zini ochsin. Yotgan holatda, oyog'i ishlamasdan falaj holatda ota-onasini yig'lab umrga jo'natgan qahramonimizdan Xudo rozi bo'lsin. Alloh uni o'g'il qizlari ham mana shu ish bu kishi qilgandek otasiga qilgan umrini haj badallari bilan, hajlar bilan qaytarsin.